Cherkov diniy maskan hisoblanib, u yerda ibodat qilinadi. Turli diniy urf-odatlar o'tkaziladi. Cherkov barcha davrlarda ham hamma uchun muqaddas hisoblangan. Masalan, kichik Osiyo hukmdori Boyazid Yildirim bobokalonimiz Amir Temur bilan bo'lgan jangga qadar Yevropaning hukmdori hisoblangan. Boyazid Yevropaning qariyb barcha mamlakatlarini bosib olayotganda, kimda-kim dushman tomonidan cherkov ichiga kirib berkinsa, cherkovni muqaddas bilib, kirgan odamlarga tegmay ularni jonlarini saqlab qolgan. Bunday misollarni tarixiy manbalarga tayangan holda yuzlab keltirish mumkin. Shunday muqaddas ibodatxona, aniqrog'i cherkovlarning ham bugungi kunda eng qo'rqinchlisi mavjud bo'lib, u Chexiyada Lukova qishlog'ida joylashgan. Muqaddas Georgiya cherkovi 1352-yilda barpo etilgan bo'lib, u 2-chi jahon urushi davrida xaroba va vayrona holiga kelib qoladi. Chexiyalik rassom Yakub Xadrava o'tgan asrning 60-yillarida bu yerga jon baxsh etdi desak to'g'ri bo'ladi. Sababi Xadravaning yaqin qarindoshlaridan biri olamdan o'tgandan keyin vidolashuv marosimini muqaddas Georgiya cherkovida o'tkazishni rejalashtirishadi. Marosim paytida murdaning tobuti ustiga tom qulab tushadi. Shundan keyin rassom bu yerni o'z fantaziyasi yordamida o'zgacha bir ruhda bezatishga harakat qiladi va buni uddasidan chiqadi ham. Cherkov hozirgi kunda sayyohlar bilan hamisha gavjum bo'lib, unga tashrif buyurganlar eksponatlarning qo'rqinchliligidan ming bir taassurot bilan chiqishadi.